Samsung voy aka, yana man sandan kuchliman degan da'vo bilan keldingizmi deyman? Ha, iPhonejon uka, man da'vo qilmayman. O'zi odamlar biladi, qaysi birimiz kuchli ekanimizni. Meni ko'proq odamlar oladi. Meni esa hammaga ko'rsatishadi. Menda 100 ta funksiya bor. Lekin 90 tasini o'zing ham bilmayapsan. Narximga yarasha imkoniyat beraman. Narximga yarasha hurmat olaman. Faqat gapirishni bilasizmi, ishnichi? Men jim ishlayman. Natija gapiradi. Qolgan so'zlarni obunachilarga qo'yib beraylik. O'zlari kommentga yozishsin.